Hammaga salom, men Iroda, siz bilan Sarpa kosmetika обзор qilamiz. Narxlarni aytib o'taman, umumiy summani kommentda yozib keting. Yuz uchun turli maskalar, fiksator, Shea Butter krem baza sifatida, тональный uchun texnikalar, Kerasiz sovun, румяна Sheglam, Catrice тональный krem, highlighter Top Face, маникюр набор, тушь Kabaret, подводка Miss Tice, Tarte корректор, кисть набор Forever, sponge Forever, Ten ajoyib paletkada, Miss Tice lab uchun qalamlar, Golden Rose contouring, qora qalam Flormardan, Testadan ko'z uchun oq qalam, Pensit, Art Visage'dan yaltiroq тень, zarli тень, qanaqa aytiladi? Pudra Flormar. Bu ishlatilmagan, yuzi qirilgan. Inglot fiksator. Vanna uchun шарик lar, qo'l uchun krem, ulama kipriklar, to'rt xil taroq, mini travel packaging idishlari, кисточка larni tozalash uchun rezinka, maxsus набор.